Esingizda bo'lsa, birinchi videomizda avtoklav klasslari haqida gaplashgan edik. Endi sizlar bilan chuqurroq, ya'ni aniqroq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Avtoklav tanlayotganda NSB klasslariga qarab tanlash bilan birgalikda uni hajmiga, ya'ni kamerasini obyomiga qarab ham tanlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, kichkina klinikalar uchun, ishini yangi boshlayotgan klinikalar uchun 8, 12, 18 litrdagi avtoklavlarimiz to'g'ri keladi. O'rtacha ob'yomdagi klinikalar uchun 22, 23, 24 litrdagi, ya'ni mana xuddi shunga o'xshagan avtoklavlarimiz juda ham mos keladi. Bitta katta sterilizatsiya xonasiga ega, ya'ni 20 ta, 30 tadan oshiq vrachlar ishlaydigan klinikalarga 45-60 litrli avtoklavlarimiz juda ham to'g'ri keladi. Bugungi kunda premium sifatdagi zamonaviy avtoklavlarda quyidagi funksiyalarni uchratishimiz mumkin. LCD yoki sensorli ekran, USB orqali sterilizatsiya hisobotlarini saqlash, Wi-Fi ga va printerga ulash, avtomatik diagnostika, suv sifati nazorati, avtomatik eshik qulfi, energiya tejash rejimi. Shu kabi foydali ma'lumotlarni olish uchun Marva Dental Shop Instagram sahifamizga obuna bo'ling.